Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Men Surxondaryo viloyati Oltinsoy tumani mustaqillik 10 yilligidan Toshpo'lat Farida Qushbaxonaman. Oilaliman, 3 nafar farzandim bor. O'zim ko'krak saratoni bilan 2-chi guruh nogironiman. Mening bugungi murojaatim O'zbekiston Respublikasi Prezidenti hurmatli Shavkat Mirziyoyev Miromonovichga hamda O'zbekiston Respublikasi Bosh prokuraturasiga hamda Surxondaryo viloyati hokimi Ulug'bek Qosimov hamda Surxondaryo viloyati prokuraturasiga hamda Oltinsoy tumani hokimimiz Bahrom Mamatrayevga murojaat qilmoqchiman. Bugungi murojaatning ma'nosi biz 2019-yil, 2020-yil Qozog'iston Respublikasi Chimkent shahridagi Muxtor Avizov nomli pedagogika universitetiga o'qishga kirmoqchi bo'lib O'ktam Mamatalib va Qodir Mamatalibga murojaat qilganmiz. Ular qanday topdilaringiz? Biz reklama asosida borganmiz. Qodir Mamatalib hamda O'ktam Mamatalibni oldiga. Qayerdan uyollar? Qayer? Denovda. Denov tumanida. Denov shahrida ofisiga borganmiz. Keyin ular Toshkentdan ham, Toshkent shahridan ham ofisi bor ekan. Biz juda ko'p fuqarolar edik. Bizning pulimizni bank orqali, plastik orqali biz 3 yil mobaynida ularning hisob raqamimizga kredit olib pul tashladik. To'lov qilgansizlar? To'lov qildik. Hamma hujjatlarimiz, dokumentalni bank orqali tashlaganmiz. Hujjatlarimizni. Keyin ular sizlarni o'qitib O'zbekiston Respublikasiga pervod qilib beramiz universitetga deb bizdan bir kishidan 31 million, bir kishidan 38 million, biridan 40 million, biravidan 30 million, 25 million hammadan mana shunday qilib pul olgan. Keyin biz o pulimizni qaytarib olamiz. Ki oxiriga o'tkazishga kelganimizda bizning boha ta'billarimizni qilib bera olmadi. Bera olmagandan keyin pulimizni olamiz deb kelib biz ko'p yugurdik. Toshkentga bor kel xarajatimiz undan-da ko'payib ketaverdi. Biz op kreditimizni ham o'z vaqtida to'lay olmadik. Masalan, bitta men bo'lsam, bu yerda kasalchiligim, yosh oilaligim bir kredit to'lash menga yana bularning aytgan pulini topib berish menga juda ko'p muammolarni olib keldi. Undan bitta sog'lig'imni yo'qotdim men. Iltimos ham qildim, keyin bizning telefonimizni ko'taramay ham qoldi. Toshkentga borib kelishga o'zi bitta odamga 500-600 har borganda ketaverdi bizdan. Keyin oxiri biz Oltinsoy tumaniga viloyat hokimimiz tashrif buyurganda murojaat qilish uchun biz Obshir mahallasiga borganimizda bu o'zimizning Oltinsoy tuman prokurori Turanberdi Murodovning bo'yniga oldi. O'zim hal qilib beraman dedi. Biz Turanberdi Murodovga murojaat qildik, xat orqali hamma hujjatlarni taqdim etdik. Shu orada Turanberdi Murodov ish yuzasidan vazifasi boshqa joyga ketdi-yu, lekin topshiriq berib ketdi. Ularni chaqirib, yuzlashtirib, bizga yarim pulimizni olib berdi. Pul olib berganda bizda Oltinsoy tumani jinoyat qidiruv bo'limidan Ravshan Yusupov degan xodimga yuklatildi. U xodim bizdan bizga pul olib berayotganda pul oldim deb yozdi. Ularga ular bizga hozirgi shaxsiy ochib olgan universitetiga Qodir Mamatali
budjet asosida o'zim o'qitib beraman, pullarimni ham beraman dedi va tilxat berdi. Bizim ko'zimizcha keyin ular yarim pulimizni berdi, boshqalarimizga to'liq berdi, ham bir xilga bermadi. Shunday qildidagin arzalarimiz yopilib ketdi. Biz mana shu pulni ololmay o'qishimiz ham o'rta yo'lda bo'lib, kreditimizda mana kreditimizga 4 yil, 5 yil bo'lyapti. Hali to'lab bo'lganimiz yo'q kreditimizni. Biz mana shu 31 million bergan bo'lsam, shu menga 90 millionga aylanib ketyapti. Hurmatli prezidentim, hamda viloyat hokimim, Oltinsoy tuman hokimlari, prokuratura xodimlari, iltimos bizga shu Qodir Mamataliyev, O'kta Mamataliyev mashinalardan pulimizni olib berishga, ketgan xarajatlarimizgacha undirib berishlaringizni iltimos qilib so'rayman. Sizga nima bo'lgan, opa, o'zingizni tanishtiring. Men Oltinsoy tuman mustaqillik uyidan Hamidova Safiya bo'laman. Men shu maqsadda mana shu o'qishga o'g'lim topshirgan edi. Ismi nomlasini o'g'lingizda? Xoliyarov Sardorbek. Xoliyarov Sardorbek o'g'lim bu ularni ishonchini oqlab, reklamalarni har joyga tarqatdi. Keyin olib keldi mana ayar shunday firma bor ekan, biz boraylik deb. Ofisga birga bordik o'g'lim bilan. Ular bizga ishontirib aytdiki, mana shu Muxtor Avezovga kiritib beramiz. O'zbekistonga perevod ham qilib beramiz deb birinchi gaplashishimizda bo'yniga oldi. Keyin bir yil davomida to'liq kontraktlarni, o'qish pullarini, hatto sessiya yopamiz deb ham yoptirib yo'qqa obormadi, lekin o'g'limni o'qishga Qozog'istonga o'qishga chaqirmadi. Opa pulini bering, mana shu yerdan o'qimasa ham yopib yuboraveramiz dedi. Keyin mayli deb bizga shu O'zbekistonga o'tkazib berish uchun dedi bir yil o'qish kerak dedi. Ikkinchi kurs, birinchi kursni tugatgandan keyin bo'ladi perevod deb ishondirdi. Bir yil o'qidi, o'qidi qilib hamma pullarimizni oldi, sessiyalargacha to'lovlardi. To'lovlardi, ha, hamma to'lovlarni oldi. Kontrakt o'tkazganimizni hujjatlari bor. Keyin bular bir yildan keyin mana perevod qilib beramiz deb yana bizdan pul oldi. Biz 38 million masalan shu bir yil davomida to'lagan pullarimiz hamda keyin yana olgan pullari 38 million bo'lib ketdi. Aytganidek, mana shunday biz ham kimlardandir qarz oldik, bir xil payt kredit oldik. Juda ko'p muammoga uchradik, lekin baribir umid bilan bulardan endi shuncha pul sarfladik. Umid bilan kutdik. 2 yil kutdik, bo'lmadi. Murojaatlar qilib chopdik. Toshkentlarga borib, bu viloyat nimalariga murojaat qilib, lekin murojaatlarimizga javob qaytmadi. Hurmatli prezident, sizdan iltimos, prezidentimiz, viloyat hokimimiz, mayli biz ham o'sha nimalarga, firibgarlarga aldanib qoldik. Ularning keng tarqalgan reklamalarini ko'rib ishonibmiz. Endi mana shu pullarimizni qaytarib olishdan sizlardan yordam so'raymiz. Amaliy yordam. Bizga iltimos yordam berishlaringizni so'raymiz yana bir bor. Hurmatli prezidentimiz, sizdan yordam so'rash uchun mana shu ijtimoiy tarmoqqa keng tarqalib sizga yetib borishi uchun o'z xohishimiz bilan mana shu hurmatli blogger Mirzal akani biz chaqirtirib, iltimos qilib chaqirtirib videoga oldirdik. Mana hujjatlarimizning hammasi qonuniy. Buni hammasini isbotlab beramiz. Qayerga qay payt murojaat qilganimizni bizning hech qanday boshqa anomiz yo'q. Faqat mana shu pulimizni va ketgan xarajatlarimizni undirib berishlaringizni chin yurakdan, chin dildan sizlardan iltimos qilib so'rayman.